Alloh taolo bilan sheriklik hisobida ma'lum bir miqdor bersa zakot ham beriladi. Qanaqa? Masalan, ba'zilar ondan bir najot qo'yadi Allohning Ha. yo'liga deb turib. O'shundan ham zakot berinami deyaptimi? Shunaqa deyaptilar. Uni ajratilgandan keyin zakot ham uning ichida bo'ladi. Ha. O'zi fiqhda masala bor-da, hamma fiqhiy kitoblarimizda. Bitta odam molini zakot beradigan bo'lganda, molning yarmini deydi, ehson qilib deydi. Haligi to'lig'idan zakot chiqaradimi yoki qolgan yarmidan zakot chiqaradimi desa, qolgan yarmidan deydi. Qolgan haligi bir ehsonda ehsonining ichida zakoti ham ketdi deydi. Tushundingizmi? O'shuning uchun Xudoning yo'lida deb ajratgan bo'lsa, o'sha ajratganini bersa, o'shuncha qismini zakoti ham nima bo'ladi? O'shining ichida bo'ladi. Tushuntira oldimi? Tushundim.